Isaac Newton zamonaviy fan otasi deb ataladi. Bir kuni uning do'stlaridan biri Newton yasagan quyosh tizimining modelini ko'rdi. Hayratlanib u so'radi: "Buni kim yaratgan? U ajoyib bo'lsa kerak." U dastlab ozozdan mavjud edi. Ozozdanmi? Bu mantiqiymi? Nega bu model ozozdan yaratilganiga ishonmaysiz, lekin koinot ozozdan yaratilgan deb aytasiz? Koinot ham ozozdan emas, balki Xudo tomonidan yaratilgan. Bu dunyoda hech narsa ozozdan yaratilmagan. Katta koinot. Yashash uchun yaroqli yer. Bu narsalarning barchasini kim yaratgan? Ibroniylar 3-bob 4-oyat. Albatta, har bir uyning quruvchisi bor, ammo aslida butun borliqning binokori Xudo. Hamma narsani yaratgan Xudo. Bu rostmi? Keling, hamma narsani Xudo yaratganning dalilini izlaylik. Agar yer bilan quyosh orasidagi masofa 5 yaqinlashsa, yerdagi barcha suv buglanadi va hech qanday hayot omon olmaydi. Agar 5 uzoqlashsa, yerdagi barcha suv muzlaydi va hech qanday hayot omon olmaydi. Agar yer hozirgidan 10% kattaroq bo'lsa, kuchli tortishish tufayli yer yuzida zararli gazlar to'planib qoladi va hech qanday hayot omon qolmaydi. Aksincha, agar yer 10% kichrayib qolsa, tortishish kuchi zaiflashgani sababli suv va havo atmosferadan chiqib ketadi va hayotni imkonsiz qiladi. Yer va quyosh orasidagi hozirgi masofa va yerning kattaligi tirik mavjudotlar mavjudligi uchun eng yaxshi sharoitdir. Bularning bari tasodifmi? Ishayo 45-bob 18-oyat. Egamiz samolarni yaratgan, u Xudodir. U yerni barpo qilgan, mustahkamlagan. Yerni bo'sh qilib emas, yashashga loyiq qilib yaratgan. U shunday deb aytmoqda: "Men egangizman, boshqasi yo'q." Osmon va yerni yaratgan va yashash joyi qilib qo'ygan Allohdir. Xudoning mavjudligi jannat mavjudligini aytadi. Vahiy 21-bob 1-oyat. Shundan keyin men yangi bir osmon va yangi bir yerni ko'rdim. Endi o'lim mavjud bo'lmaydi. Yangi osmon va yangi yer jannatdir. Qanday qilib biz osmon shohligiga borishimiz mumkin? Kosmosga chiqish uchun skafandr kiyishimiz kerak bo'lganidek, olim bo'lmagan jannatga borish uchun abadiy hayotga ega bo'lishimiz kerak. Qanday qilib abadiy hayotga ega bo'lamiz? Yuhanna 6-bob 54-oyat. Mening tanamni yegan va qonimni ichgan odam esa abadiy hayotga egadir. Qanday qilib Isoning go'shtini yeyishimiz va qonini ichishimiz mumkin? Luqo 22-bob 15-oyat. Fisq taomini sizlar bilan birga yeyishni juda ham orzu qilgandim. Nonni oldi, shukrona duosini aytib dedi: "Bu non mening tanamni bildiradi. Bu kosa Xudoning yangi ahdini bildiradi. Bu ahd sizlar uchun to'kiladigan qonim evaziga kuchga kiradi." Iso fisqning noni uning go'shti, fisqning sharobi esa uning qoni ekanligini aytdi. Yangi ahd fisqiga rioya qilish orqali abadiy hayotga ega bo'lib, jannatga kira olamiz. Iltimos, yangi ahd fisqini saqlang va abadiy hayot barakasini oling.